20 Chester Fox namoyish etadi. Janob Popperning pingvinlari. Oqbosh burgut polaponini chaqiradi, qabul. Oqbosh burgut polaponini chaqiradi. Polapon, javob ber. Qonaydamisan, qabul. Bu polapon, qabul. Jo'natgan narsamni oldingmi, qabul. Albatta oldim, qabul. Dada, u yerda qor yog'yaptimi? Bilmadim, kichkintoy, men Marokashdaman. Zo'r-ku! Shunaqa, orzularim ushalyapti. Bizni payqab qolishdi, qabul. Qani chaqirchi? Bu ona ko'sh aloqani uzaman. Endi uxlashing kerak. Hozir qayerdaligimni topchi, Ruminiyadaman. Papua yangi Gvineya, eski Gvineya yangisini oldida hech narsa. Oqbosh burgut polaponini chaqiradi, qabul. Oqbosh burgut polaponini chaqiradi, qabul. Men shu yerdaman. Aloqaga chiqmaganimga qancha bo'ldi, polapon? Joyi 17 kun. Xavotir olma. Samoada ajoyib g'aroyibotlarni ko'rish mumkin. Tushunyapsanmi? Tushunyapman, dada. Polapon burgutga. Qabul. Dada, qabul. Salom, kichkintoy. Men katta ixtiro oldida turibman. Shuning uchun tug'ilgan kuningga bora olmas ekanman. Afsus. Faqat xafa bo'lma, xo'pmi? Iltimos. O'ttiz yildan so'ng. Bunday imkon har doim ham berilavermaydi, Franklin. Sizlanishlarimda kamyob turni topishim mumkin. 15% million ko'kat degani. Bu tarixiy bino. Minnatdorchilikka keragi yo'q. Shunchaki menga haykal qo'ying. Xayrli tong. Janob Popper. Shartnoma. Tongdan shu yerda yaxshi ko'raman. Sizga kerakli bo'lgan barcha bandlar shu yerda. Olg'a. Janob Popper, janob Grimesning oldiga. Siz kimsiz? Pepe Penepolis, janob Popperning yordamchisi. Yana vakolatimga maktublar ham kiradi. U kamindani yordamchisi. Nima dedingiz? Hech nima. Kirishingiz mumkin. Janob Popper, uzr, vaqtingizni oldik. Fikrimdan qaytdim. Binoni sotmayman. Cho'kayotgan odamni xasga yopishini yaxshi tushunaman. Janob Popper, bu yagona mulkim. Agar uni sotadigan bo'lsa, ozod bo'lasiz. Shundan cho'chiyapsiz. Tushundim. Juda yaxshi. Bu yil bordingizmi? Vaqt bo'lmadi. Ha, otam dunyoni aylanib chiqqan. Yo'g'i. Ha, zo'rku. Xuddi hemunga edik, dengiz va u. Bilasizmi, bu bolalikdagi orzum. Otamni boshidan kechirganlari. Afrika qirg'og'laridagi hodisa. Afrika qirg'og'i? Ha, shunday. Dengiz sokin. Mayin shabada. Birdan oy quloshlik to'lqinlar kema burniga urila boshladi. Otam dengizda ko'p bo'lgan, ammo bunday to'lqinlarni ko'rmagan edi. Dengiz shamoli uni kemasini xuddi o'yinchoqdek o'ynar edi. Shu payt muzdek suv tomchilari shamolda xuddi gilada yuziga sanchilar edi. Birdan shamol yelkanlarini yirtib tashladi. Otam chorasiz qolgan edi. Undan keyin nima qildi? Nima qildi deng? Ha. Shturvalni birdaniga burdi. Dengiz tugunini bog'ladi. Bo'rondan chiqib olganida. Voy xudoyim. Voy xudoyim. Nima? Aql bobar qilmaydi. U shu yerda. Nima ekan? Moviy rang kit. Yer yuzidagi eng yoqimtoy maxluq. Naqadar chiroyli manzara. Ko'ryapsizmi? Uni terisi. Oftobda yaltirayapti. Suv purkaganda rang barang kamalak paydo bo'lyapti. Bir kun kelib uni ko'rasiz. To'xtanglar. Barakala Popper. Bu meni ishim. Janoblar, Franklin, Reader va Yates. Kompaniyani nima kutyapti? Ko'rsatkichlar pasayishi, qarish va holsizlik, noxush hid, buzuq avtoda yurish, Franklin.
yoki u qayta jonlanib yangi kuch bilan ishga tushadi. Juda kuchli, kelinglar. Qalay! Kelinglar yigitlar, qani ishga kirishinglar. Beyonce kabi omadni qo'liga jinolash kerak. Franklin, Beyonce qo'shiqchi, tushunarlimi qo'shiqchi? Franklin meni eshityaptimi o'zi? Shunday bo'lishini bilgandik. Bu yozuvini ofisingda ko'rgan edik. Poppy, bu stol atrofida hammadan ko'ra ko'proq o'tirishga haqlisan. Hozircha o'tirma. Biz yana bir narsani bajarishingni xohlaymiz. Xohishingiz nimani muhayyo etay? Plaza mehmonxonasimi? Empire State Buildingmi? Pentagonmi? O'tloqdagi yemakxonani. O'tloqdagi yemakxona? Poppy, nima bo'ldi? Hech nima. Bu juda muammoli joy. Bu markaziy bog'dagi yagona xususiy mulk. Bu yerda xohlagan narsamizni qurishimiz mumkin bo'ladi. Uni yer yuzidan sidirib yubormoqchimisizlar? Xuddi bo'lmagandek. Yo'q, xuddi shunday. Avval Selma Van Ganzini irodasini sindirish kerak. Minglab takliflar bildirdik, hammasini rad etdi. Birgina imkoning bor, uni ko'ndira olasanmi? Kechirasizlar, gap bo'lishi mumkin emas. Men Tom Popperman, bunday ishlarni qiyib tashlayman. Alo. Salom Amanda, men yetib keldim. Bolalar tayyormi? Albatta. O'tgan safar kutib qoldim. Tezda chiqaman. Yaxshi, janob Popper. Thomas, ishlaring yaxshimi? Hammaga salomlar. Odatda salom yoki qanaysan deyishadi. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Ha, sen so'ragandan beri yaxshi. To'g'risini ayt, Thomas, yaxshi yuribsanmi? Ha, otdekman. Balki tinch qo'yasan. Mayli, gapirmadim. Hoy, Popper! Zo'r zarba urgandim! Qani, nimaga qodirliging ko'rsat, bola qol! Bundan zo'ri bo'lmaydi. Salom, Popper. Yaxshimisan? Rikni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim. Ko'rsatganiga shukr. Qo'shaqa. Qo'ysang-chi, bilan bir necha bor uchrashdim. Uni qo'ldan chiqqan narsalarni qayta ishlash yomon kasb emas. Bo'lmasam-chi, men ham eski binolarni buzib, yangisini barpo etaman. Menimcha u yoqimtoy. Rostdanmi? Diding hech o'zgarmadi. U e'tiborli va mehribon. Oppen qani? Muammosi chiqib qoldi. Haligi Cooper kiygan. Kim? Yoqtirgan yigitda. Salom, kimni ko'ryapman? Kimdir dam olish kunlarini otasi bilan o'tkazadimi? Nima deysiz, xonim? Senikiga borishni xohlamayapti. U bilan o'zing gaplash. Muammo emas. Nimani ko'ryapsiz? Portlashga shaylanib turgan 48 kg dinamitni. Simlarni almashtirib yubormang, aks holda. Sapyorman deb tasavvur qiling. Balki gaplashib olarmiz. Nima deding? Menga yoqadigan bolaga men yoqmasam, nima qilishim kerak? Jenny, sen irodasi kuchli qizsan. Mustaqillik deysan. Yigitlar nima kerak bor? Look at Martha Stewart. She's rich and she sleeps with her dogs. You are so warped. Siz bilan gaplashib ham bo'lmaydi. Jenny, shuning uchun ham borishni xohlamayman. Sapyor yanglishdi. Bo'ldi qil. Dam olish kunimiz-ku. Harda chiqaramiz? Juda soz. Gaplashib oldik. Janob Popper, bu Pepe, o'tloqdagi yemakxona kelishuvi xususida rozilik oldim. Juda yaxshi. Dam olish kuni bo'shmas. Van Gandi bilan uchrashuv belgilab menga qo'ng'iroq qil. Janob Popper, bolalar kelmadimi? Ular meni yaxshi ko'rmay qo'yishgan. Men yaxshi ko'raman. Yangi yilga ko'proq choychaqa kutyapsanmi? Orzuga ayb yo'q. Omon bo'l. Yaxshi dam oling. Tommy, bu rejiment menga qo'ng'iroq qildi.
Bu oteng xususida. U qayerda bo'lgan ekan? Antarktidada. Eskimoslarga muzqaymoq sotgan ekan. Yo'q, ular Arktikada-ku. Buna ahamiyati yo'q. Oteng seni yaxshi ko'rardi. Mayli, o'qiy qoling. Demak, bu katta Thomas Popperning vasiyatnomasi. Geografiya jamiyatidagi ajoyib hamkasblarimga barcha slavyan yozuvlarim, Taho ko'lidagi uyim, shuningdek o'g'lim Tommiga esa sovg'a yubordim. Shaxsan yetkazib bera olmaganim uchun kechirasan. Oq boshli burgutdan. Yozuv tugadi. Borishu. Dushanba. Xudoga shukr. Meni sovg'am. Qor bo'lagi uchun juda katta. O'ta uchun kichkinaga o'xshaydi. Buni qarang, pingvin-ku. Pingvin. Bitta shukamida. Rahmat, dadajon. Eshitaman, Pepi. Van Gandhi restoranidaman. Kiborli xonim ekanligini bilaman. Yaxshi, yaxshi. Sen vaqti cho'zib tur. 15 daqiqada bo'laman. Bilmayman. Ilon chaqibdi de, piyodani urib yuboribdi de, senga nimaga pul to'layapman? Keyin gaplashamiz. Tirik. Tirik ekan. Pingvin. Jonli ekan. Salom, pingvin. Qaytganimda kelgan joyingga qaytarib yuboraman. Bildingmi? Bu Italiyadan keltirilgan, iflos qilma. Bular ham pingvinlar uchun emas. Jim o'tirib, hech nimaga tegma. Peppi, hozir kelaman. Bunga vaqtim yo'q. Janob Popper, bu xonim vaqtni juda qadrlaydiganlardan. Pepi, vahima qilaverma. Quloqi ortidan pichirlab qo'yaman. Mushukchadek erkalanib ketadi. Miau, miau. Ortimda turibdimi? Mrs. Van Gandhi, tanishganimdan xursandman. Tom Popper. Janob Popper. Sizga 10 daqiqa ajrata olaman, xolos. Juda kech keldingiz. Shuni o'zi yetarli. Bu Tit va Freddy, ular oshxonada ishlashadi. Klaus, qo'li gul usta. Bu Arnold. Uni taomlari hech qachon eskirmaydi. Xamir ichidagi buyraklarni yoqtirasizmi? Bo'lmasam-chi, albatta. Axir donorman-ku. Donorlik shartnomasini to'ldirganman. Yo'q, albatta yeb ko'rishga va'da beraman. Keling, o'tiraylik. Yigitlar, ishga kirishing. Xonani o'rtasiga o'tirsak yaxshi bo'lardi. Kengroq joyini yoqtiraman, iltimos. Oh.
جناب پوپر، فامیلیانگز غرایب کن. فامیلیالرنی استن چکار میمن. بو رستوران و چاولات اجدادلرم گه تگیشلی بولگن. بوم ویسلی چرچلگه توک پشرگن اکنلر. آتان فرد استرگه شامپان وینوسونو قیب برگن اکن. کمیننین والیدسه کریم عبدال جبارگه سیدویچ تیرلب برگن اکن. او جدا آدملرگه یکن درده. بو اینه اینابت که آلمکنده. جدا قزق. من رستورانم نه دوچ کلگن آدمگه سات آلمیمن. اشچیلرم نه اوز آیل ازالرم دیک کورمن. من اچون هم آیلم دن مخم راقلرسه یک. اویلنگم مسیز؟ یک. حاضر چه یک. بالالرینگز بارمه؟ اکی ده. اولر بلن هر اکی هفته دوچ رشب مراقلی دم آلمز. آتنگز حقیده گپره برین؟ آتم حقیده؟ ها نمیم دیردم. آتا بو آتا همانین آتا سدک او بلن یقن یدینگیز ما؟ ها البته او بلن قدردان یدیک میسیس وان گندی کلین یخس سیز حقیزده گپلشمز حیات اینگیز حقیده گپلشسک اوز اینگیزنه دریاده سوزیتکن یخت ده تصور یدین مندرین درختلاره مرملتلی آسمان نقدر بیغبار جناب پوپر نارکوتیک استعمال کلمه من. سیزگه برنرسانه ایت خویسم. رستورانم نه سیزگه به دوچ کلگنلرگه ساتب یبارش ممکنه ده. اصلا دیسه اوشه آدم نه نمگه قادر اکنلگنه بلسم گنه ساتم من. ماشم نه نظر ده تدیب سیزمه؟ شنده چونگم بسنگز نه چاره. نظرم ده وقت انگز توگه ده جناب پوپر. رستوران خوزرچه ساتلمه ایده. صحبتمز بو سفر اوخشمده. سلام. آه جود ساس منگه جونتمه یبارگنه کنسیز. من پاپیر من. پاپیر؟ سیز جناب کپیتان اولمسیز؟ ها من کپیتان پوپرنین اغلی من بندن چکتی دادم سیزنی کپیتان اینگیز او منگی پینگوین جونتیبدی شوندن خبریز بارمی کاش پینگوینلر یاقدیمی راسا یاقمدویا یوق اکسینچه کپیتان اینگیز عقلدن آزیبدی من اونی حرمت قیلمن بندن خورسند بولدم گپ بوندی پینگوینلرنی ارتیگه جونتیب یوبارماقچیمن نیما الو الو پینگوینلرنی ارتیگه جونتیب یوبارماقچیمن یوبارش دیسیزمی ها جونتیب یوبارماقچیمن جونتیب یوبارماقچیمن جونتیب یوبارماقچیمن 5 مرتبه ایتدیم 5 مرتبه جونتیشمی ها خیلیات فقط قوتسی سینیب قالدی پینگوین اوچون قوتو یوبارسیزمی الو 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 آی داد سینه نیما قیلسام اکن ها سین، سین اینده تمام سن یوک الو اشته من کچیره سیز، کغراغ ازگی جواب بیر آلمیمز بز موز بایرام و مناسبت بلن برایگه یاپلی اپمز سلام حیوان تیش خدمته بزگه خونگر اقل گنگیم سیزنی کورگم نه خورسم من منه منه او اما بو قرقمه ای کلن من کوزن کچرشم ضرور یخ بو خاقته هیچ مرسی آزمه کپترلر چه کتت کپترلر مازور تتسیز یاش سیخوشلر و بلقلر باشقرمسی مراجعت کنی یخ بو سوده سوزادگن کش کچرسن او که سن اپیدیم نزالت که مراجعت کل یخ فقط اولی کشلر ناب گیتم من پینگوین‌دن دلمه
qani bu yoqqa. Juda sos, qani quri. Ket, ket. Quridim, ketaver. Bu janubiy qutb. Binoga kirib o'nga burilasan, keyin faqat to'g'riga. Bo'pti. Yordam kerakmi? Hozir. Ana shunday. Qasim. Sirpan. Aman bo'l qushcha. Janob Popper. Nimay? Pingviningizni olsangiz. Nima? Nimalar deyapsiz? Bu meniki emas. Rostdanmi? Ha, bu pingvin-ku axir. Menimcha bu men emas. Bo'lishi mumkin. Bo'pti, roziman. Bizda hayvonlarni uyda saqlashga ruxsat yo'q, janob Popper. Shuni oldi pingvinni ko'rmading. Ko'rib turibman u. Ko'zim xiralashdi. Sharpani ko'ryapman. Endichi? Bu sizmisiz, janob Popper? Kimdir chiroqni o'chirib qo'ydimi? Eshitaman, Pippi. Janob Popper. Bugun ishga bora olmayman. Nimadir bo'ldimi? Uyimda zarar ko'randi. Qanaqa zarar ko'randi? Bu pingvin. Pingvin? Ha, bosh harfi P'dan sen isming o'xshab. Salom, Popper. Ha. Nima? Uyda qush boqyapsanmi? Qush? Qush? Yo'q, nimalar deyapsan? Albatta yo'q. Qo'ysang-chi, seni yaxshi tushunaman. Menda ham sendagi 300 kvadrat metr maydon bo'lganda uylanib olgan bo'lardim. Bu qush emas, televizor yoqib qolibdi. Hozir o'chiraman. Yangi texnologiya. Ovoziga gap yo'q. Dahshatni o'zgirasa. Aman bo'lgandi. Xayr. Burgut Shimoliy Amerikaning eng yirik qushlaridan sanaladi. Uning uzun qanotlari tufayli o'ljasiga 285 km tezlikda chang solishi mumkin. Yoqyaptimi? O'rtacha umr ko'rish. Kechirasan. Muhokamangizni eshitdim. Bo'sh ishchi o'rinlarni to'ldirish uchun Bu yaxshi emas. Faqat tashvish keltiryapsan. Xayriyat, mana bu boshqa gap. Voy Chili, Vili, foytuningiz keldi. Bugun uyingga qaytib ketasan. Xursandmisan? Rostdanmi? Xo'sh, pingvin. Uzoq xayrlashib o'tirmaymiz. Bu yoqqa kelchi. Bu yoqqa kel dedim. Qo'lga tushdingmi? Qani, o'yin tugadi. Men yutdim. O, qayoqqa ketyapsan? Bo'ldi. Bugun o'g'limni tug'ilgan kuni. Yerga borishim zarur, tushundingmi? Meni qoidam bo'yicha o'ynaymiz. Chunki meni miyam bor. Shoshma. Qanday qilib bu yerga? Bu nima? Axir bu bosqin-ku. Bu yerga qanday chiqib olding? Axir oyoqlaring kalta-ku. Anglashmoqchilik bo'lgani aniq. Xo'sh. Xo'sh. Kimni qorni och? Qani kelinglar. Salom. Kelmaysizlar deb o'ylagandim. Xo'sh, xayri oddiy tarzda tug'ilgan kunni nishonlashga tayyormisizlar? Tayyormiz. Bir muammo bor. Men tayyor emasman. Balki Billyni sovg'asini o'rab olgunimcha kutib turarsizlar, ha? Ha, men oldindan Pippiga qo'ng'iroq qilib qo'yishim kerak ekanda.
Yok, unday emas. Men sovg'amni tayyorlab qo'yganman. Va shu yerda. Qo'yi. Axir bu pingvin-ku. Yok, Billy bu. Buni zo'rligini qarang. Juda soz. Shoshma. Unga tirik pingvin sotib oldingmi? 6-ta pingvin. Bu eng yaxshi tug'ilgan kunim. Sanashni bilar ekansan. Ularda laqablari bormi? Ha, albatta. Bunisi kapitan. Kapitan Popper. Bu baqiroq bo'ladi. Bunisi musat chilong'ich. Chilong'ich. Bu esa bad boy. Unga yoqib qoldim. Ha, bu erkatay. Lol qoldim. Ursula laqabi Ovsar. Fort quramiz. O, Fort, zo'rku. Hoy, Billy, yostiqlarni ol. Bu yaxshi g'oya bo'ldi. Tan olaman. Sovg'alar darajasini yana bir pog'onaga ko'tara olding. Qoyil. Bu pingvinlarni qayerda olding? Yoki biron firmadan ijaraga oldingmi? Ha, yo'q, bu katta Tomning ishi. Dadangmi? Ha. Uni ko'rdingmi? Ahvoli yaxshimi? U bizni tashlab ketdi. Vafot etdimi? Ha. U endi o'zga olamda. Ey xudoyim. Afsusdaman. O'zing yaxshimisan? Ha, yaxshiman. Yaxshiman degin. Hammasi yaxshi. Ularni qoldirib ketdi. Hoy, to'xta! To'xta! Hozir tutib olaman. Ko'rinishing yaxshi. Minnatdorman. Menimcha uni. Nima? Ya xudoyim, juda zo'r-ku. Menimcha rasvo deyish kerak. Muzlatkiching to'la turadigan bo'ldi. Eshitaman. Thomas Poppermisiz? Ha, Ned Jones. Hayvonot bog'danman. Uchmaydigan qushlar bo'laman. Yordamchingiz qo'ng'iroq qilganda shunga keldim. U subantarktik deb aytmagandi. Nechta, 5 tami? 6 ta. Juda zo'r-ku. Nimadir bo'ldimi? Ha, yo'q, yo'q, hech gap yo'q. Menga bir bo'lak qoldiringlar. O'z jamoam bilan keldim. Maxsus mashina ham bor. Ha, gap bunday. Kelganingiz yaxshi bo'pti, ammo hozir ularni olib keta olmaysiz. Nimaga endi? Jon deb berib yubordim, lekin bugun o'g'limning tug'ilgan kunida. Bilasiz, bolalarni ko'ngli nozik. Bolalarni emas, pingvinlarni yaxshi tushunaman. Ularga muz, qor va baliq kerak. Uyingizda ularga biron yuqumli kasal yuqish ehtimoli bor. Tushunyapsizmi? Rostdanmi? Bilmasam-chi. Ularni joyi hayvonot bog'ida. To'g'ri, ammo bolalarni ham o'ylashim kerak-da. Janob Popper, buni to'g'ri tushunishingiz zarur. Qushlarni bersangiz bo'ldi. Yo'q demayman, biroq hozir emas. O'zi qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Salom. Bu men. Hammasi bo'lib 6 ta. Kamyob tur. Tez orada qo'limizda bo'lishadi. Kim bilan gaplashdingiz? Nega pingvinlarni olib ketaman dedi? U pingvinlarni cho'miltirish zarur edi. Cho'miltiruvchi, ularni cho'miltirib turish kerak. Mayli, keyingi safar keladigan bo'ldi. Axir bugun uyimizda bayram. Ular meniki-ku, hech kim olib ketmaydi. Nimalar deyapsan? Ko'ngling to'q bo'lsin. Bilmadim, Billy. Men va'dasini olgan bo'lardim. Va'da berasan menga? Bo'lmasam-chi? Anaqa ayting. Va'dani bajarasanmi? Biror marta va'damni ustidan chiqmaganmanmi? O'tgan tug'ilgan kunda. Tantanali va'da beraman. Ertaga kelsam bo'ladimi? Jiddiy aytyapsanmi? Iltimos. Ha, Jenny, sen ham kelasanmi? Mayli, harakat qilaman. Oysa nima deydi? Bo'sh vaqtim bo'lsa yo'q demayman. Rahmat dada, ertagacha. Ajoyib oqshom bo'ldi. Bolalarim xursand bo'lishdi. Tupurdim hammasiga. Mayli, tupkinga baraka bersin. Pingvin qo'shiqlari uxlashga yordam beradi. Ular beqiyos. Tabiiy go'zal. Juda ham go'zal.
Jim! Ey, kechirasizlar. Ey! Bas qilinglar. Bas qilinglar dedim sizlarga. Ovozingizni o'chirib uxlanglar. Oyoq ostida o'ralashmang. Jiddiy aytayapman. Men bir o'zim yashashga o'rganganman. Ay, qimmat narsa. Ay. Hoy, bu meni pultim, janob tishlag'ich. Xo'sh. Yoqyaptimi? Kulgilimi? Xuddi pingvindek. Juda soz. Kun bo'yi jim o'tirasizlar. Demak, rasmiy tadbir. Popper, qayerda eding? Ah, salom. Van Gandi odamlar bilan gaplashdik. Javobingni berib yuboraman. Vaqtimga o'rin yo'q. Hayotni qadriga yetsan. Asosan fikr. Senga ishongandik. Qaysarni quyilishi oson bo'lmaydi. Van Gandi bir qancha xayriya fondlarini boshqarar ekan. Shularning bittasi shu shanbada tadbir o'tkazyapti. Unga janob Popper ham taklif qilingan. Barini hisobini olganman. Unga obro'li odam kerak, Jimmy Stewartga o'xshagan. Aynan o'zi xohlagan odamni menda ko'radi. Faqat o'zimni ovozim bilan. Qalay o'xshadi? Sanali o'xshadi-ku, gapirsanglar-chi. Bizga natija kerak, Popper. Shunga qarab taxtadan joy olasan, bilib qo'y. Bu yoshda marmar taxtani eslatmaganingiz ma'qul. Hammasini tushundim. Xo'sh, nimani aniqlading? Ba'zi ma'lumotlarni internetdan ko'chirib oldim. Pingvinlar biron yoqtirib qolishsa, uni xuddi pingvindek yaxshi ko'rib qolishar ekan. Agar biron nimaga bog'lanib qolsalar, ajratib olish qiyin bo'lar ekan. Shunaqa deb yozilganmi? Deyarli shunaqa. Yaqinlarchi. Ular yaxshi istopar. Masofadan bir-birini tez tanib oladi. Sal pastroq. Past haroratda sokin bo'lib qolishadi. Qalay, yaxshigina sovuqmi? Qalay. Bu baliq emas, barmog'im. Shuni farqiga boring axir. Ey, bolalar, kelinglar. Toza havo, qalay, tanga davo. Asosiysi harakatda bo'lish. Kapitan, chinog'ich, badboy. Ularga sovuq havo lozim, aks holda qotib tushar ekan. Hammasi joydami? Ha, gap bo'lishi mumkin emas. Keling, ularni boqib chiqamiz. Yo'q, Billi, qochib ketishadi. Yo'q, balki sayrni foydasi tegar. Mana aylaninglar. Ehtiyot bo'ling, yana yo'qolib qolmang. Hali boringlar, boringlar. Kim kelyaptimi? Juda qiziq. Udalay olmasang kerak. Xafoma. Sen ko'proq baliqqa o'xshaysan. Xafa qilgan bo'lsam uzr. Dada, ushlay. Yaxshi, o'ynamoqchimisan? Juda soz. Ko'ramiz, kim yutar ekan. Ay, Jenny, kela qol, futbol o'ynaymiz. Ke. Yo'q, yaxshisi keyingi safar. Qani bo'l. Qani bo'l, kichik Popper. Katta Popperga oshirdi. Xo'sh, kimga oshirsam ekan? Zarba! Kutilmaganda raqib to'pni egallab oldi. Mana bu aldamchi harakatlar. Hoy, sariq kartochka ko'rsataman. Billi kimga oshirar ekan? Zarba! Zarba! Pingvin jamlab olishing kerak. Bo'la qol, Jenny. Meni ichishga ko'zing yetmayaptimi? Voy, men umuman to'p tepishni eplolmayman. Men yigitlar bilan gaplashishim kerak. Bo'pti.
Eshitishimcha ayollar zaif hisoblanishar ekan, to'g'rimi Billi? Hech narsa qilmadimi? Sorry dad. Kechirasiz dada. Unday qilmoqchi emasdim. Ha, kelin, zarbenga gap yo'q. Janob Popper. Bilasizmi? Men yangi kontakt linzalar qo'ydim. Endi yana yaxshi ko'ra boshladim. 6 ta pingvinlaringizni ko'rib turibman. Ko'rmaganni ko'rgan qursa. Ketdik bolalar. Hammaga salom. Uni holda uchratib qoldim. Ala xolos. Jenini do'konda yo'qotib qo'yganing yodingdami? Meni yo'qotib qo'yganmisiz? Sen hech qachon yo'qolmagansan. Shunchaki ko'rmay qolganman. Bir soat ham qidirmaganman. Ular xursand. Sen bilan qolishsinmi? Nima? Ha. Zo'r-ku. Rik bilan o'tirishimiz bor. Grant yutdingmi? Ha. Zo'r-ku. Sen uchun xursandman. Rahmat. Ganada ekanligimda buvisinikida yashab turishsa yaxshi bo'lardi. Demak, Ganaga ketyapsanmi? Bor yo'g'i, 3 haftaga. Ba'zan senikida yotib qolishlari mumkin. Bolalar dadangiznikida qolasizlarmi? Albatta. Barakalla. Xayrli tun. Ko'rishguncha. Xayrli tun. Shirin tushlar ko'r. You two love. Ko'rishguncha baqiroq. Bye. Ko'rishguncha. You like oyimda ko'nglingiz bor, a? Qo'ysanch. Topding, ammo unga men yoqamanmi? Men haqimda gapiradimi? O'zingizni g'alati tutyapsiz. Qaranglar. Ularni bir ko'ringlar, a. Maxsus shampan vinosini buyurtma qilib qo'ydim. Juda yaxshi, hammasi risoladek o'tishi zarur. Balki Van Gandi bilan so'nggi imkoniyatim. Kenaga yollaymi? Albatta. Vaqti-vaqti bilan tozalab turasiz. Ovqati yodingizdan chiqmasin. Turbalaringizda qadamaring yana muzlab qolmang. Xo'sh, ularga televizor qo'yib bering. Yaxshi ko'rishadi. Tushunarli. Bolalarni ko'rsatarsiz. Ha. Mana ular. Soat 10 da kelasizmi? Ha, 10 da. Chaplinni uchirib qo'ymasangiz muammo bo'lmaydi. Alo, janob Popper. Bolalar yaxshimi? Xuddi yosh boladek xavotir olyapsiz. Bu juda g'alati. Bilaman, bo'pti, aloqani uzaman. Bo'pti. Omad tilayman. Doimiy baqir chaqiriqlar, yig'i ovozlari janob Popperning xonadonidan keladi. Now either Mr. Popper is hanging out with my mother or I'm losing my mind. Qo'ysangiz-chi, aytyapman-ku. Uni uyida nimadir bor, hatto xonasida kimlardir yurganga o'xshaydi. Buni hozir ham eshitib turibman. Ishontirib aytaman, janob Popper namunali xonadon sohibi. Xo'sh. Nishonimiz qani? Yuqorida. Pissarro kartinasi yonida. Ko'rinishing chakki emas.
بیچاره گلرنه کرالمی قالده میسیس فانگندی کرگنه خورسام من جناب پاپر سیس حق اینگز ده بنده ده آلمی من جوده خزل کشه کنسیس منگه یخده وی کچره سیس میسیس فانگندی کرو کچدلر آه May I? 1992. Oh, it's a ghastly vintage. I'll take the free stuff. Selma! Oh, Terrence! Congratulations, Selma. Everything is impeccable. Oh, thanks. 1992. Ghastly vintage. I'll take the free stuff. Terrence! Stay there. Taslim will must be correct. Katta jumla o'z nuqtasini qidirayotganga o'xshaydi. Janob Popper, restoranni olishni ilinjida yurgan bo'lsangiz, vaqtingizni zoya ketkazyapsiz. Tasir haqida gaplashmaymiz. Buni muhokama qilgani kelganim yo'q. Meni nimaga qodirligimni bilmoqchi edingiz, buni tushundim. Janob Popper, bu mavsumdagi eng muhim loyiha. Buni tashkillashtirish uchun jiddiy tayyorgarlik ko'rganman. Biron kim xalaqit berishini hazm qila olmayman. Ayniqsa o'sha siz bo'lsangiz. Buni tushunib yetgan bo'lsangiz kerak. Pastdan ajoyib kuy eshitilyapti. Balki pastga tusharmiz. Sizni raqsga taklif etmoqchiman. Marhamat. Janob Popper, juda ham yopishqoq ekansiz. Raqsga tushishni bilasiz deb umid qilaman. Albatta, keling chiqib olamiz. Marhamat. Rahmat. Bu pingvinlar mı? Ko'rgaz mana bir bo'lagi bo'lsa kerak. Shovqin. Tinchlaning, boshqa narsalarga chalg'imang. Qiziq, buni kim uyushtirgan ekan? Meni kanavi bo'lsa kerak. Bu nima? Jonivorlarni himoya qiluvchilardan norozilik chiqishimi? Meni bunga daxlim yo'q. Bezorilik. Yolg'on gapirmang. Men sizlarni yaxshi ko'rmayman. Menga kerak emas sizlar. Ko'rishni ham xohlamayman. Yuringlar. Bu yigit ularni eplay olmaydi. Kerakli vaqtni poylab ishga kirishamiz. Tushunarlimi? Pippi, bundan yomoni bo'lmaydi. Yana bir bor Valgandi bilan uchrashishim kerak. Sudlik bilan. Bo'laqa. Buni uddalayman. Dada, keling bekimacha o'ynaymiz. Kapitan boshlaydi. Yo'q, ular bilan gaplashmayapman. Nima? Nima bo'ldi? Hammasi joyida. Billy, ketishimiz kerak. Jenny, nima bo'ldi? Hammasi joyida dedim-ku. Tushunaman, o'tgan safar xafa qildim. Maslahat bersam maylimi? Oyim ketdi, ketishimiz kerak. Jenny, to'xta. Yordam bermoqchiman. Rostdanmi? Ha. Yaxshi, menga qarang. Madison Cooper Kingdan Brandon Iga ketib qoldi. Cooper Britinidan balga borish bormasligini so'ramoqchi bo'ldi. U bo'lsa, balga bormaydi deb javob berdi. O'zimni xuddi ahmoqdek his qildim. Juda ajoyib. Cooper meni balga chaqirmoqchi, lekin negadir qo'ng'iroq qilmayapti. Britinining gapiga qaraganda Cooperga Madison yoqar ekan, Britiniga ham Cooper yoqar ekan. Endi nima qilishim kerak?
Haligi Britney kim? Britney Madison yaqin o'rtog'i. Ah, shunday degan. Jenny, to'xta. Azizam, meni eshit. Balki hammasi yaxshilikkadir. Siqilma, hali boshqasini yoqtirib qolasan, shunday deb o'ylayman. Axir shunga ham siqilib yurasanmi? Kuper Kevinni eslab ham yurmaysan. Kevin Kuperni, Kevin Pererni, Guver Mover... Esdan chiqarib yashashda davom etaymi? Albatta-da. Bo'pti, tushunarli. Ancha taskin berdingiz. Ay. Axir nima qildim? Balki unga maslahatlaring kerak emasdir. Yaxshi ota bo'lishingni xohlayotgandir. Baribir maslahatim yaxshi edi. Xayr, Popper. Yana nima qilay? Madison kissed Keeper Coogan. No, Cooper. Cooper! Cooper! Shu yerda ham tinchlik yo'q. Baliq beraymi? Yo chapilni ko'rasam. Pol ochib nima qildim? Yaxshi tinglay qolay. Yaxshi. Qani gapir, nima bo'ldi? Gapir, qani, gapirchi. Nima deysan? Gapir! Bu yaxshi emas. Qani kelchi. Did I do that? Hey! Is that what you were trying to tell me? Hey, anybody else want to try? Come on. You look full. Open the Bombay door. Whoa! That is some good. Turinglar. Jim, turinglar. Well, come. Qani. Dear Lord, thank you for the food we are about to eat. Please use your mighty power to stop the melting of the polar ice caps. Amen. Shu yer turinglar. Mayli, o'zim olaman. Salom bolalar. Hamma tayyor degan umiddaman. Qani bir qadam oldinga. Endi bir qadam yonga. Ha? Aylanamiz. Juda zo'r. Birinchi o'rinni Mamma Mia musicali oldi. Chunki kimdir darslarni o'tkazib yuborgandi. Kimligini aytmaymiz. Juda zo'r. Dahshatmi? Ha. Juda kulgili. Nima bo'lishdan qat'iy nazar doim yoningda bo'laman. Xavotir olmang. Cooper bilan muz baliga boradigan bo'ldim. Cooper Keegan. Voy xudoyim, yangi ko'ylak kerak. Yangi ko'ylak kerak. Yangi ko'ylak kerak. Nima? Voy xudoyim, sotib olish kerak. Olib berasizmi? Xohlaganingni. Ko'ramiz. Dada, hech bir yoqmayapti. Hech bo'lmasa bittasini ko'raylik. Ko'rsat, nima kiygan bo'lsa shunda chiq. Shunga qarab baho beramiz. Qalay. Bo'pti. Ajoyi, juda ochilib ketding. Ishondim. Dada. Farishtani o'zi sart. Hozirlashmang. Bu meni ishim, chiroyliga. Nima? Keyin aytib beraman. Salom. Biz keldik. Sizlarga ovqat beraman. OMG. Buni qarang. Dada. No. Yo. No. Yo'g'i. Oh.
Qayil. Tuxumlar mı? Pingvinchalar bo'ladi mı? Pingvinchalar bo'ladi mı? Bo'lmasa uchta quyboq pishirib yeymiz. Dada. Amanda. Eshitaman. Buni ko'rishing kerak. Salom. Rik bilan keldingmi? Ha, uchrashuvimiz bor edi. Odobsiz bo'lma. Oy, salom kichkintoylar. Isming nima? Rik, bu chilog'ich, chilog'ich bu Rik. Chilog'ich? Qalay? Bunisi nechi? Badboy, u shunday ko'rishadi. Men pasta poylab turaman. Yuring, sizga bir narsa ko'rsataman. Nima? Nima ko'rishim kerak? Haqiqiy mo'jizani. Mana. Qara. Bu axir. Tuxumlar naq uchta. Aql bovar qilmaydi. Yana ota bo'lar ekansan-da. G'aroyiba toshlardan in qurish uchun foydalanishadi. Rostdanmi? O'xshar hali ham hech narsaga tushunmadi. Juda e'tiborli ekan. Ozodlikda ovqat qidirib, uzoq vaqt bir-birlarini ko'rmaydilar. Juda qiyin bo'lsa kerak. Keyin yana topishib olishadi. Juda g'aroyib. Bu tabiiy jarayon. Oyi, dadam birga restoranga boraylik demoqchilar. Nima? Billi, menimcha, rozi bo'ling, oyi. Ko'ylagim yaxshi turibdimi? Menimcha yomon emas. Hello, it's a little cold in here. How dare you? Oh, nice. You're going to let me go out like that? Yaxshi esnatding. Jan zo'r chiqqan stol buyurmayman. Which is almost impossible unless you're dating the Donald. Which I'm not willing to do. Hozircha. O'zingiz amallab turasizlar. Faqat xafa bo'lmanglar. Pepperoni. Janob Popper, Van Gandi qo'ng'iroq qilib, xiyobonga kelishingizni so'radi. Hozirmi? Iltimos, kechga qolmasdan boring. Hozir boraman. Bir o'q bilan ikkita qushni uraman. Bu maqol. Biz bu yerga o'tirmoqchi edik. Minnatdorman. Rahmat. Kimnidir kutyapsanmi? Yo'q, shunchaki zalni havosini olyapman. 30 yildan beri o'zgarmadi. Bunda qandaydir joziba bor. U stol bilan bog'liq nimadir bo'lganmi? Yo'q. Aytaver. Hammasi joyida. Tom. Bu men. Otam kelganida shu yerga kelardik. Bu bizning stolimiz. G'ayri oddiy sayohatlardan men uchun suvenirlar olib kelardi. Rostoni faqat o'sha paytlarda ko'rardim. Rahmat dada. Hissiyot to'la xotiralar. Ba'zan qiyin bo'lar ekan. 15 yillik turmushimiz davrida bu haqda bir og'iz ham so'z aytmagansan. Siz juda murakkab shaxssiz, janob Popper. Bilmadim-u, lekin nazarimda bu yer eskirmagan. Endi qayoqqa? Bu senga qadigan sir. Jiddiy aytyapsanmi? Ha. 10 chap, 10 chap, 10 chap. Umuman olganda vaqtimizni chog' o'tkazdik deb o'ylayman. Zora, sen bilan konki uchayotganimga ishongim kelmayapti. Bir paytlar bu yerga bir qizni olib kelgan edim. U bilan rosa konki uchgandik. Qiz qoyillatgan bo'lsa kerak? Men ham qoyillatadi deb o'ylagandim. Keyin adashganimni tushunib yetdim. Ana shunaqa gaplar. U shunchaki yoqishga harakat qilgan. Qayiqlar ombori yodingdami? Qayiqlar ombori. Ajoyib xotiralar. Nimasini aytasan?
Hamma? Ha. I don't know what happened there. I think we just hit a rough patch. Race ya. Juda yaxshi. Barakalla. Juda soz. Aylan. Aylan. Bu seni ishingmi? Menga nishonni ko'rsatdi. Hayvonot bog'ini nishonmi? Menga qara. Hoy, qushlardan nari turing. Pingvinlar tuxum qo'yishdi, janob Popper. Ularga tibbiy tekshiruv zarur. Shundaymi? Agar g'azablansam, tibbiy tekshiruv sizga kerak bo'ladi. Rostami? Siz qushlarni ongini buzyapsiz. Ularga televizor ko'rsatyapsiz. Ha? Chaplin, klassika. Ulardan biri muzlatkichga uyi quribdi. Zo'r mutaxassis ko'rinasiz. Pishloq qo'yadigan joy. Sendvichmi? Yana qaylasi ham bor ekan. Sizningcha buni qushlarga berib bo'ladimi? Tekshiruv o'tkazgan ko'rinasiz. Qorangizni o'chiring. Qani, yo'qoling bu yerdan. Qushlarni qanday boqishni bilmaysiz. O'zlari mutaxassis ekanlar-da. Ha, men pingvinlar bo'yicha mutaxassisman. Xo'sh. Nima bo'pti? Bu qushlarni olib ketishim kerak. Ularga tibbiy sharoit lozim. Qushlarni noto'g'ri oziqlantiryapsiz. Pingvinlarni to'g'ri oziqlantiryapman. Nima? Nima beryapsiz? Men mehr beryapman. Mehr? Unaqa so'zni eshitmaganmisiz? Qush bilan farzandlarni farqi bor, janob Popper. Ularga yemak, qor kerak. Hatto bittasi kitga yem bo'lishi ham shart. Oy! Bilasizmi, u kimlarni yaxshi ko'radi? Diqqat bilan kuzating. Kimni qo'lida baliq bo'lsa bo'ldi. Xoinlar. Mana shunaqa, Popper. Bu pingvinlar hayvonot bog'i yoki Antarktidada yashab ketishi mumkin. Shunday ekan, ularni ertaga olib ketaman. Mega 3. Ha. Pingvinlar bizdan o'zib ketishibdi. Janob Popper, buni Van Gandining ishiga qanday aloqasi bor? Van Gandi? Shunisini oling. Biron rejangiz bor deb umid qilaman. Albatta, rejam bor. U yangi tutilgan. Nega unda xlorli hidi kelyapti? Janob Popper, men qancha xohlasangiz shuncha pingvinlarga qarab turishim mumkin, ammo siz ishda ko'tarilishingiz lozim. Yo'q, Pepe, bizga kalmarlar kerak. Iloji boricha ko'proq. Salom, salom bolalar. Yaqinda pingvinchalar tug'ilishadi, tayyor turishimiz kerak. Zudlik bilan muz, past harorat va yangi qor kerak. Endi pingvinlar mutaxassisiman. Hoy! Oy, uyda qor o'ynama. Undan keyin qor otayotganda kimdir latishi mumkin. Ana! Shoshmay turing! Bo'ldi, endi sen tamomsan. Hozir ko'rasan. Ana. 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 Popper. Ko'chib o'chish taraddudini ko'raver. Menimcha kimdir qo'ng'iroq qilyapti. Xursand bo'laverma. Uy egalari ertami kechmi buni bilishadi. Bolalar, turinglar. Buni ko'rishingiz kerak. Qayerga ketyapmiz? Buni qaranglar. Ana qaranglar. Mittiligini. Yorib chiqyapti. Dada qarang. Yana bittasi chiqyapti. Qara, qara. Xuddi sizlarni eslatyapti. Thank you.
Rangerslar oldinga chiqib olishdi. Himoyachilar ortda qoldi. Qani ortga. Hoy, qizil ortingga qayt. Kechirasan. Dada. Tamam bo'ldim, deyaver. Juda qo'rqitib yubordingiz. Qalay onasi uyimiz shilan bo'ptimi? To'kilib tushmasa bo'lgani. Kapitan hali ota bo'lmadimi? Yo'q, hozircha yo'q. Onasini o'zi tuxumini bosyapti. Biz ham intizorli bilan kutyapmiz. Siz rostdanmisiz? Urush qolding uchun maydondan haydalding. Yorib chiqsa qo'ng'iroq qiling. Xo'p bo'ladi. Kapitan, xavotir olma. Biroz dangasa bo'lsa kerak. Zo'r uchar bo'ladi. Uxlayapsanmi? Menimcha men uxlayapman. Unda uxlay qol. Yo'q. Uni tashlab qo'ya olmayman. U ham Popper. Xayrli tun. Xayrli tun. Salom, salom yigitlar. Biz senga 7 ta xabar qoldirdik. Ko'rinishing nima bo'ldi? Kemayxona masalasi nima bo'ldi? Ano, algi. O, men Pepi aytgan bo'lsa kerak, men pnevmoniya bo'lib qoldim. Zotiljam. Qana qoch. Kelishingizni bilganimda biroz yig'ishtirib olgan bo'lardim. Qorlarni kurab tashlardim. E'tibor qilmanglar. U aqldan ozibdi. Bunaqasini ko'rganman. Govor Hyuz ham shunday bo'lib qolgandi. Yo'q, Popper. Yemakxona. Restoranmi? Yemakxona. Juda qiziq loyiha. Bu haqda juda ko'p rejalarim bor. Haligi jin ursin. O'zingni qo'lga ol. Bu yerda pingvinlar yuribdi-ku. Buni bilaman. Bilaman. Buni qanday ko'rinishini bilaman. Bitta tuxum qoldi. U yorib chiqsa ishga qaytaman. Franklin, sizda qachondan beri ishlayman. Futbol musobaqalarini o'tkazib yuborardim. Bolalarini maktabdagi bayramlarini o'tkazib yuborardim. Lekin bularni o'tkazib yubora olmayman. Meni to'g'ri tushuninglar. Hammasi tushunarli. Uni qo'ldan boy berdik. Popper, ishdan bo'shatilding. Juda soz. Ishlaringda omad tilayman. Xayr, Popper. Sizlarga ham rahmat. Pingvin tuxumlari ekstra ochirish. Yorib chiq qol. Bo'pti. Buni amalga oshiramiz. Buni sezib turibman. Mana ayni damda sodir bo'ladi. Hozir qo'limni tekizishim bilan bo'ladi. Sizni ogohlantirgandim, janob Popper. Bunga tayyor emassiz. Balki ularni menga ishonib topshirarsiz.
What if? Ozodlik haykalini qo'shnisi paydo bo'lishiga. Nima deysiz? Qani yigitlar, dangasalik qilishni yig'ishtiring. Nima bo'ldi? Oldin zombini ko'rmaganmisizlar? Ha, bu xuddi o'likni tirilishiga o'xshaydi. Men sizni miyangizni yeb qo'yaman. Marshal, quruvchilarni top. Qachon ishga tushishlarini bil. Merni qayta saylash shartlarini yodga sol. Bu yerga bu yerdan nazar solish qanday yoqimli. Bu yerni juda sog'indim. Popper, bu yerda nima qilyapsan? Men muhim topshiriq bilan keldim. Sizlarni qayta tanishga olmoqchiman. Qayta olasanmi? Seni bo'shatib yuborgan biz-ku. Sizlarni kechiraman. Xavotir olmanglar. Men Van Gandi bilan qattiq ishga kirishganman. Bolalariga million dollar haqida gapirib bergandim. Rosi bo'lmagunicha holi joniga qo'yishmasligini maslahat berdim. Hammalari uyga ko'chib borishibdi. Van Gandi xonim matbuot anjumanini rejalashtiryapti. Biz taklif etilganmiz. Kechirasizlar. Tayyorgarlik ko'rishimiz kerak. Popper qaytib ketdi. Salom bolalar. Salom dada. Salom. Ishlaring joydami? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Ha, hammasi joyida. Ichkariga kirmaslaringdan oldin bir narsani aytishim kerak. Ba'zi bir narsalar o'zgardi. Ular qayerda? Xotir olmanglar, ular hayvonot bog'ida. Bilasizlarmi, u yer pingvinlar uchun juda yaxshi joy. Hozir muzdek suvda mazza qilib cho'milib yurishibdi. Yangi baliqlar ham ko'p. Nima ularni qafasga yubordingizmi? Billi, ular xushlar. Ular axir odam emas-ku. Tom, unday dema. Oy, ularga baribir. Nima bo'ldi? Mazza qildik, lekin oddiy hayotga qaytish kerak. Futbol, muz bali ham bor-ku. Balga borish niyatim yo'q. Cooper boshqasi bilan bo'larkan. Jenny. Yigitlar ba'zida ko'ngilni qoldirishadi. Ko'ylimni qoldirgan u emas. Jenny. Nima qilishim kerak? Nimani bo'lsa ham hasid. Bo'ldi, qilsang-chi. Axir hammasi joyida-ku. Ular uchun harakat qilganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bu men emas edim. Bu orzu edi xolos. Odamlar, pingvinlar, pingvinchalar, qo'ysang-chi. Ko'zingni och. Menimcha o'zimga kelib oldim. Aytgancha, Rik Ganaga borish haqidagi shartnomani uzaytirmoqchi, u yerda ta'tilni o'tkazmoqchiman. Qarshi emasmisan? Menga barbar. Pepsi Cola. Janob Popper, biz yetib keldik. Juda yaxshi. Abba xudo. Kichkin toyga. Qadrli Tommi. Hech bir sayohatimda bu kabi aqlli jonzotlarni uchratmaganman. Agar seni yaxshi ko'rib qolsa, hech qachon tashlab ketmaydi. O'g'lim, buni kech anglaganim uchun meni kechir. Bundan o'zingga xulosa chiqarib olasan deb umid qilaman. Meni nomimdan bolalaringni quchib qo'y. Iloji boricha ularni yoningda ushlab qolishga harakat qil. Oq boshli burgut. Aloqa tugadi. Qani bolalar, o'tiringlarchi. Ketdik. Matbuot anjumanida nima qilamiz? Matbuot anjumaniga bormaymiz. Kechirasiz? Biz hayvonot bog'iga boramiz. Nima? Pingvinlarni qaytarib olamiz. Qo'yi! Janob Popper, har galgidek kechga qolyapti. Qo'ng'iroq qil. Kimga?
Kelgin ismli Cooperga. Dada, men yuragingga quloq sol. Nima bo'lishdan qat'iy nazar senga to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Qo'ng'iroq qil. Bilasizmi? U oldingidek menga yoqmay qolgan. Ismi yomon emasdi. But thanks. Rahmat. Caller. O'zingiz qo'ng'iroq qiling. Kimga? Oyi, ismli oyimga. Menga ham oldingidek yoqmay turibdi. Hazillashdim ya. Hozir, kechirasan. Allo, Jenny, nima bo'ldi? Allo, Amanda. Haligi, menga qara. Quloq sol. Shuda men biroz g'alati eshitilishi mumkin. Iltimos qilaman, ketma. Tom. Hazillashmoqchi bo'ldingmi? Bu safaringiz o'rtangizda jiddiy munosabatlar paydo bo'lishiga turtki bo'lishi mumkin. Shu andayoq yonimga qaytishingni nazarda tutmayapman. Uchrashuvga taklif etaman, ketma. Menga yana bitta imkon ber, iltimos. Iltimos. Juda katta sukunat yaxshilik alomati. Meni qayerga taklif etmoqchisan? Hammasini barbod qilmoqchi bo'lgan joyingami? Yo'q, bolalar bilan eski do'stlarimizni ziyorat qilgani bormoqchimiz. Bitta kattalarga va ikkita bolalar uchun chipta. Kattalarga ikkita ol. Oyi, qaytib keldingizmi? Xursand bo'lmanglar, bor yo'g'i imkon beryapman. Afsuslanmayman degan umiddaman. Va'da beraman. Juda yaxshi. Qani ketdik. Okay guys. Qani yigitlar, sizlarni uyga olib ketgani keldik. Ular bu yerda yo'q-ku. Ular bizning pingvinlar emas. Ha, bizniki emas. Oh, pingvinlarim qani? Sizga qayta qo'ng'iroq qilaman. Janob Popper, ular sizning pingvinlaringiz emas. Sapsata aytishdi, bas qiling. Nega ular bu yerda emaslar? Bizda o'zimizning pingvinlar bor. Faqat Emu, Kanada varani va Bengal yo'lbarsi yo'q. Nima haqida gapiryapsiz? Almashuv haqida, janob Popper. Bu odatiy holat. Sportda ham xuddi shunday. Nega Yankilar 27 marta g'olib bo'lishgan? Albatta, mahalliy o'yinchilar hisobiga emas. Ularni qayerga olib ketishdi? 3 tasini Washingtonga, 3 tasini Tokyoga va 2 ta polaponni Dubayga. Bunday qilib bo'lmaydi. Ular bir oila-ku. Bo'lmagan gap, ular oddiy qushlar-ku. Oddiy qushding? Burgut ham oddiy qushmi? Mana bu. Yes. Ha. Okay. Yaxshi. Unday bo'lsa, oddiy qush, katta qush. Menga qarang. Ularni ko'rishga ruxsat bering. Bolalarim ularni sog'inishdi. Shundaymi, Billy? Iltimos, ko'rsak bo'ladimi? Yo'q. Bolalar, yodingizda bo'lsin, haqiqiy firibgar shunday ko'rinishga ega. Eslab qoling. Popper, menga qarang. Ming afsuslar bo'lsin-ki, buni iloji yo'q. Ularni olib ketib bo'lishdi. Baqiroq. Haqiqatan yolg'onchi ekansiz. Popper. Popper. Mana qayerda ekansizlar? Ortga qayting dedim. Ortga qayting. Tushlang'ich. Janob Popper, bu pingvinlar ortlariga qaytishadi. Hech qachon. Qaranglar, menda nima bor? Kim baliq xohlaydi? Yo'q, unday qilmanglar. Bo'linglar, qarab kiringlar. Keyingi safar. Dada, rejangiz bormi? Xuddi meni bilmaydigandek gapirasan, a? Yuringlar. Chiqarib yuboringlar. Bo'lib qoldinglarmi? Sir, jinoyatchilar qanday ko'rinishga ega? Qanday tushuntirsam ekan? Ularda 8 ta pingvinlarimiz bor. Barcha chiqish yo'llarini berkitinglar. Polaponlar sizlardami? Ha, bizda. Diqqat, parranda grippi virusi, yuqumli kasallik tarqalgan. Antarktika parranda grippi. Juda xavfli. Ish ketishi, qusish xavfi. Maslahatimiz ehtiyot bo'ling. Tushunganingiz uchun rahmat. U yerga. Ona qadar bu yerga? Suvenirlar do'koni. O'zingizlarni tabiiy tutinglar. Qo'lga tushdi. Yonida aylanib o'tdi. To'xta.
Kechiras xonim, bu chiqish yo'li yopilgan. Sarosima keltirib chiqar. Faqat shimoliy chiqish yo'ldan chiqasizlar. Bu yer vaqtincha yopiq. Kechirasizlar. Uzr. Voy! Nima bo'ldi? Xonim. Xonim. Yaxshi. Safni buzmasdan birgalikda yuramiz. Diqqat, tarqalib ketmang. Qani birgalashib. Yuringlar, o'zingizlarni bosib olinglar. Nima bo'ldi? Menimcha yilon chaqib oldi. Qayeringizni? Orqamni. Qani ko'raychi? Safni buzmay yuringlar. Men orqa eshikdaman, uni ko'rmayapman. Oy, safni buzamiz yugurdik. Popper. To'xtanglar. Asr bet yolg'onchi mag'lub bo'ldingiz. Unday deb o'ylamayman, Popper. Hech nima yodingdan chiqmadimi? Mana bu yerda hech narsa qolmadi. Tom. Ularni sanash yodimizdan ko'tarilibdi. Ha, sanash esimdan chiqdi. Bittasi tomga chiqib oldi. Kapitan. Kapitan, unday qilma. She's done. Done it. Capitan Uchalada. Oh. Buni ko'rdingizmi, Ned? Ay, ay, nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Hayvonot bog'i xizmatchisini uryapsizmi? Voy, nima qilyapsiz? Nima qilganingiz? Ana endi xuddi hayvondek bog'langansiz. Qalay. Qaytar dunyo deyishadi. Hoy, ortingizga qayting. Buni ko'rdinglarmi? Zar uchrashuv bo'ldi. Bu hali boshlanishi. Haydovchi, o'tloqdagi yemakxonaga qayda. Hozir xo'jayin, hozir. Tezroq bola qol, yimirsilanma. Hay, to'xta. Qoch. So'nggi paytlarda ko'p mishmishlar yuribdi. Shunga oydinlik kiritmoqchiman. Mos keladigan odamni topsamgina sotishga qaror qilaman degan edim. Shuning uchun sizlarga ma'lum qilamanki, ay, to'xtinglar. Zo'rmas sekinlashtirilgan namoyish. E'tiborni tortish uchun. Missis Van Gandhi, restoranni sotib bo'lmaydi. Buni bilaman. Agar sotsangiz, uni buzib tashlashadi. Shunda Freddy, Tito va Klaus ko'chada ishsiz qolishadi. Buni ham bilaman. Bu shahrimizni tarixini bir bo'lagi, meni ham tariximni bir bo'lagi. Bu yerga oilam bilan birga kelardim. Yana bu yerda ikkinchi bor birinchi uchrashuvim bo'lib o'tdi. Yaxshisi barmoqlarimni kesib, ko'zlarimni o'yib olganim yaxshi. To'xtang, avval kimdir o'ng qo'limni kesib tashlash lozim. Sababi chap qo'l bo'lmagandan keyin u o'ng qo'l. Janob Popper, yetar. Yaxshi. Xullas, sotmayman. Sotmaysiz. Unda nega sanab oldik? Ha, mana u. Ned Jones, hayvonot bog'idan. Bu shaxs pingvin oldi sotishi bilan shug'ullanadi. Nima? Quyosh urib qo'yganga o'xshaydi og'ayni. Pingvinmish, bo'lmag'urga. Yo'q, pingvinlar, to'xtanglar. Salom, Pep. Mashinada o'tirishinglar kerak edi-ku. Ular qochib ketishdi. Shunaqami? Bu shaxs bechora qushlarni uyiga qamab qo'ygandi. Men ularni qutqardim. U bo'lsa hayvonot bog'iga bostirib kirib, pingvinlarni o'g'irlab ketdi. Bu qushlarni ilgari ham ko'rgandim. Gaplarim to'g'rimi, janob Popper? Ha, mutlaqo to'g'ri. Unda tushuntirib bersangiz, bunda qandaydir shaxsiy manfaatingiz bor? Sotib olib bo'lmaydigan manfaat. Qo'ysangizchi, janob Popper, esi og'gan oilasi bilan pingvinlar uni yaxshi ko'rishiga ishonishadi. Aytingchi, pingvinlarga mazali sardinalar turganda oilaviy mehrni nima zaruratda bor? Adashyapsiz. Sinab ko'ramizmi? Sardinalar bor ekan. O'zimga qo'yib ber. Tanlang, bo'la qolinglar. Qana.
Qani, mana, mana. Kelinglar. Buna qol. Hopper seni kutyapti. Ha, bu bizni pingvinlar. Yo'q. Bu hali hech narsani hal qilmaydi. Uni hibsga oling. Nimaga? G'olib bo'lganimizgami? Axir biz ozod yurtda yashaymiz. Qo'lingizda hech narsa kelmaydi. I don't think so. America. America. Hammangiz aqldan ozganga o'xshaysizlar. U qonunni buzyapti. Tushunishga harakat qildi. Nimasini tushunaman? Politsiya boshlig'iga qo'ng'iroq qilaman. Mergacha qo'ng'iroq qilaman. Merga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Michael, azizim, ishlaring yaxshimi? Kichkina muammoyim chiqib qoldi. Aralashmasang bo'lmaydi. Yuring. Pingvinlarda xavotir olmang. Janob Popperda hamma vaqt reja bo'ladi. Bu jinnixonani o'zginasi. Baby. Quint. Tanishganimdan xursandman. Men ham. Menimcha yana ularga otalik qilaman. Menimcha ham shunday. Janob Popper. Valgandi xonim. Sizni tabriklayman. Yemakxona sizniki. Sizga aytgandim-ku, familiyalarni unutmayman deb. Bir vaqtlardagi kichkina bolakay hali ham o'zgarmaganiga amin bo'lishim kerak edi. Barakalla, Popper. Hey, Franklin. Qachon yangi binoni qurishni boshlaymiz? Hech qachon. Nimalar deyapsan? Bu yer ajoyib to'm. Rahmat. Dada, siz hammadan zo'rsiz. Rahmat o'g'lim, men bir o'zim yepla olmasdim. Sizlarning ko'magingiz tufayli bo'ldi. Xo'sh, sizlarga bir nimani ma'lum qilish uchun bu yerga taklif qildim. Men bir yerga ketishga hozirlik ko'ryapman. Juda olis safarga. Uzoq vaqt bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun men bilan ketishni taklif etaman. Qo'yi! Qayerga ketyapmiz? U yer issiq degan umiddaman. Tushunarli, sovuq. Sovuq emasmi? A'lo darajada. Bunaqasini hech ko'rganmisizlar? Oilalarini topishibdi. Qaranglar, baqiroqlar. Ovsarlar. Badvoylar. Dada. Menimcha kapitanga bu yer yoqmadi. Hammasi joyida. Biroz ko'nikishing kerak. Oh, xudoyim. Menimcha hammasi joyida bo'ladi. Yangisini nima deb ataymiz? Menimcha chopqir bo'ladi. Shuning uchun uni oqbosh burgut deb ataymiz. Hey, ortga qaytishga bahonamiz bor. Rostdanmi? Ko'rdingmi, kapitan? Yana kelamiz. Ha, kapitan. Sen hayotimdagi eng yaxshi sovg'amsan. Rahmat. Ko'rasan, kapitan. Sendan yaxshi ona chiqadi. Erkatoydan esa yaxshi ota.
Çekmez Popper. Çekmez. Hamması yaxşılık bilan tugadi. Like a vandal, light up a stage and wax a chump like a candle. Dance, crush the speaker that booms. I'm killing your brain like a poisonous mushroom. Deadly, when I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bulls out of kid, don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it. I'm on a roll, it's time to go solo. Take heed, cause I'm a lyrical poet. Miami's on the scene, just in case you didn't know it. My town, that created all the bass sound. Enough to shake and kick holes in the ground. Cause my style's like a chemical spill. Feasible rhymes you can vision and feel. Conducted in form, this is a hell of a concept. We make it hype, and you want us to print this. Shape plays on a phase, slice like a ninja. Cut like a razor blade so fast. Other DJs say, damn, if my rhyme was a drug, I'd sell it by the gram. Keep my composure when it's time to get loose. Magnetized by the mic while I kick my juice. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while DJ revolves it. Thank you.
Hey.